Olma qancha ekan, opang? Kami bor, 6000dan beri. 6000mi? 6000 ekan. Behichi, behi? 5000 ekan. Mana 4000 olma, 4000. Chiroyli behi nechi pul ekan bu, opa bu? Ha, nechi pul behi? 10 000. 10 000 ekan. 9dan kam yo'q. Opa, anor nechi pul anoringiz? 20 000. Mana 20 000. Kam bormi? Bor. Narxida kamda narxi kamda. Olasizmi yo shunchaki reklama? Olamiz. Analar ham 40. Nechi pul shalg'am? Shalg'am kerak. 3 kilosi 10 ming. 3 kilosi 10 ming. Turibchi? Turib ham 3 kilosi 10 ming. 3 kilosi 10 ming ekan. Mana mayiz soya aka, nechi pul bu? 80 ming. 80 ming ekan. Ko'ring. Bunisichi, opa? 70 ming. Mana 70 60 ming. Mana 60 ming. Qarang. 60 ming ekan. Qurib Zo'rligini ko'ring. chiroyligini qarang mana. Mana. Bu ham 60 ming. Mana 50 ming. Mana 50 mingligi ham bor ekan mana. 40 mingligi tugab qoldi. Sizmangiz nechi pul suzmami? Suzma, suzma. 20 ming. 20 ming. Xurmo nechi pul, dehqon aka? Kilosi 15. Kilosi 15 ming. Arzon, rahmat. 7 ming so'm. Kam bo'lmay. Qatti bu? Karkidon. Nechi pul bu qizil olma? 15. 15 ming ekan. Qattiki bu? Karkidon. Mana arzon. Rahmat. Bo'ldi. Ikkita setiga bitta ko'tara olmayman.